Assalomu alaykum, YouTube'dagi obunachilarimiz. Mana navbatdagi доставка miz Surxondaryo, Angorga tayyorlab berdim Muhammadali jiyanimizga Lamborghini Drift modelini. Bizga obuna bo'lib qo'ying, xudo xohlasa, bundan ham zo'r zo'r mashinalarni arzon narxlarda sizlarga taqdim qilamiz. Bu modelimiz shu 24 voltli drift qiladigan model bo'ladi. Права larga chiqib berganmiz Muhammadali jiyanimizga 3 ta 7 nomerlar bilan taqib. Bu modelimiz o'sha eng oxirgi model, litsenziya model deydi. Monitorlari ham bor. Start stop bilan завод bo'ladi. Kimga shunaqa modellarimiz kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqa chiqaverasizlar. Orqalini ham bitta ko'ringlar, birga bir qilib ishlab qo'yilgan. Xudo xohlasa, qolgan modellarimiz ham, коробка da ochilmagan modellarimiz ham bor. Mana S22 modelimiz. Buni ham qora, qizil ranglidan bor. Xudo xohlasa, yangiliklar juda ko'p. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing. Telegram, WhatsApp, Imo, barcha ijtimoiy tarmoqlar bor. Sizlarga ham, xudo xohlasa, chiroyli qilib доставка qilib beramiz. Доставка xizmatimiz vodiy bo'ylab mutlaqo bepul. Keyin доставка pul yetib borgandan keyin uydan berasizlar. Qolgan viloyatlarga oldindan 200 ming to'lov, qolganini доставка dan yetib borgandan keyin shofyorga berasiz yo karta qilib berasizlar bemalol.